hozirgi kunda 6404 nafar talabalar tahsil olmoqda. Shulardan 3412 nafari kunduzgi ta'lim yo'nalishida tahsil olmoqda. Talabalarimizga alohida o'quv jarayoni bo'yicha kredit modul tizimi asosida hozirgi kunga dars mashg'ulotlari olib borilmoqda. Dars jarayonini hozirgi kundagi innovatsion zamonaviy talablar asosida xorijiy tajribalar asosida xorijiy sheriklar bilan bugungi kunda Germaniya davlati bilan, Yevropadagi Turkiya davlati bilan bir qator mana shu Yevropa davlatlari bilan qator bir hamkorlik aloqalar o'rnatilganki, bular o'quv jarayonini tashkil etishda talabalarimizni bilimli, ilmli, o'z sohasini yetuk mutaxassis bo'lishligi uchun xorijiy tajribalar asosida ham o'quv jarayonini tashkil etib kelmoqdamiz. Shu bilan birgalikda institutimizda talaba yoshlarni ilmga, innovatsiyalarga, ularni g'oyalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida alohida talaba yoshlarimizni institutimizdagi yetuk professor o'qituvchilar olimlarga biriktirilib, ular bilan hozirgi kunda o'sha tajriba, innovatsion ishlanmalar ham olib borilyaptiki, bu ilmiy yo'nalish 1-kursdan boshlab 4-kursga qadar o'sha bakalavriatni bitiruv malakaviy ishini yakunlash, undan keyingi magistratura yo'nalishida davom ettirish borasida ham demak tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Darsdan bo'sh vaqtlarda 50 dan ziyod fan to'garaklari, sport to'garaklari, ilm fanga oid to'garaklar faoliyat olib bormoqda. Ayniqsa talabalarimiz bugungi kundagi ehtiyojdan kelib chiqib, xorijiy tillarni o'zlashtirish, axborot kommunikatsion texnologiyalarni o'rganish bo'yicha alohida e'tibor qaratilmoqdaki, bu bo'yicha alohida 5 tashabbus bo'katimizda o'quv kurslari tashkil etilib kelmoqda. Talabalarimizni hozirgi kunda institutimizda darsdan bo'sh vaqtlarini band qilish maqsadida 7 sotiqlik 2 ta teplitsa parnigimizda hozirgi kunda talabalarimiz o'sha pomidor, bodring yetishtirmoqdalar. Bundan tashqari institutimizning alohida 7 gektarlik intensiv bog'ida demak talabalarimiz o'zini tajribalarini o'tkazish bilan birgalikda mana shu joyda bo'sh vaqtlarida ekin ekib, o'zi foyda topib shu qishloq xo'jaligi bilan dehqonchilikdan band bo'ladi. Bundan tashqari institutimizda alohida o'quv tajriba xo'jaligimiz bo'lib, bugungi kunda shu joyda 90 dan ziyod qoramollar mavjud. Bu qoramollarni o'sha o'zimiz alohida yo'nalishdagi zooveterinariya, zootexnika yo'nalishimizdagi talabalarimiz bu joyda o'quv tajribalarini o'tkazib kelmoqdaki va o'quv tajribadagi o'sha ilmiy tajribalarni o'tkazish bo'yicha ham alohida 46 gektarlik o'quv tajriba xo'jaligimiz mavjud. Mana shu 46 gektarlik o'quv tajriba xo'jaligimizda bugungi kunda magistrlarimiz, tadqiqot olib borayotgan doktorantlarimiz ilmiy ishlarini mana shu joyda ishlanmalarini qo'yib, ana shu joyda tajriba o'pitlarini qo'yishib, mana shu joydan tajribalarini olib, hozirgi kunda o'zini ilmiy ishlarini izlanishini olib bormoqda. San'atga, she'riyatga qiziquvchi talabalarimiz uchun 5 ta muhim tashabbus bekatimizda alohida ilhom ijodiy to'garagi tashkil etilganki, bugungi kunda 100 dan ziyod talabalarimiz, u she'riyatga oshno bo'lgan talabalarimiz bu joyda o'zini o'sha dastlabki she'rlarini, kitoblarini mana shu joyda chiqarib, kitoblarini taqdim etmoqda. Bundan tashqari alohida institutimizda Oq oltin badiiy dastasi ansambli tashkil etilgan bo'lib, ijodga, san'atga qiziquvchi, o'sha cholg'u asboblarini choluvchi talabalarimiz bugungi kunda mana shu Oq oltin badiiy dastamizda o'z faoliyatlarini, iqtidorlarini namoyon etib kelmoqdalar. Shuningdek, Bibixonim qizlari alohida raqs dastamiz ham tashkil etilgan bo'lib, viloyatimizda Andijon tumani va institutimizda bo'layotgan qator bir tadbirlarimizda mana shu Bibixonim qizlari raqs dastasi ham ana shu o'zini chiroyli badiiy dasturlari bilan shunday tanlovlarda ishtirok etishib kelmoqda. Institutimizda hozirgi kunda 5 ta fakultet faoliyat yuritayotgan bo'lib, shulardan alohida yana bir qo'shma fakultetimiz borki, bu ham bo'lsa Belarusning Grodno universiteti bilan shartnoma asosida 2+2 tizim asosida o'qimoqda. Hozirgi kunda 10 dan ziyod talabalarimiz o'sha Grodno universitetida demak o'z yo'nalishlari bo'yicha tahsil olmoqdalar. Bundan tashqari institutimizning professor o'qituvchilarini
hamda talabalarni Germaniya davlati bilan alohida shartnoma asosida hozirgi kunda 30 dan ziyod talabalarimiz mana shu Germaniyada o'z mana shu tajribalarini, malakalarini oshirmoqdilar.